Saudiya Arabistoni koronavirus infeksiyasining omikron shtammi tarqalishi munosabati bilan kichik haj umra ziyoratini ado etish shartlarini o'zgartirdi. Bu haqda Al Jazeera telekanali Saudiya hukumatining haj va umra ishlari vazirligiga tayanib xabar berdi. Telekanalning xabar berishicha, umra ziyoratini ado etish uchun ziyoratchilar qirollikda tasdiqlangan COVID-19 ga qarshi 2 komponentli vaksina bilan emlangan bo'lishi kerak. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tasdiqlangan vaksina bilan emlangan, ammo qirollikning dori vositalari ro'yxatida bo'lmagan ziyoratchilar 3 kunlik karantindan o'tishlari va izolyatsiyadan 48 soat o'tgach salbiy PCR testini topshirish kerak. Vazirlik qaroriga ko'ra, ziyoratchilarning qirollikda qolish muddati 30 kungacha oshirildi. Avvalroq xorijliklarga kichik haj ziyoratini ado etish vaqtida mamlakatda 10 kun qolishga ruxsat berilgan edi. Shuningdek, umra ziyoratiga faqat 18 yoshga to'lgan shaxslarga ruxsat etilish qayd etildi. Vazirlikning tushuntirishicha, xorijdan kelayotgan ziyoratchilar uchun yangi sharoitlarni joriy etilishi, mamlakatda koronavirusning omikron shtammi bilan kasallangan birinchi holat aniqlangani bilan bog'liq. Biroq, Saudiya Arabistoni sog'liqni saqlash vaziri Fahd al-Jalajil qirollik dunyodagi vaziyatni rivojlanishini kuzatishda davom etishini aytib, barcha ziyoratchilarni xavfsizlik choralari va cheklovchi qoidalarga rioya qilishga chaqirdi.